Sun'iy intellekt sizni ishsiz olib qo'ymaydi. Aksincha, u sizga eng katta yordamchi bo'la oladi. Va qo'shimchasiga sizga yaxshigina daromad olib kelishi mumkin, agar siz uni to'g'ri foydalansangiz. Bu videoda AI orqali raqobatchilarni tahlil qilishni, kontent reja tuzishni, kreativ g'oyalar yaratishni va eng yaxshi natija olish uchun to'g'ri prompt yozishni o'rgataman. Hammaga salom, ismim Shahriyor. 2 yildan beri digital marketing sferasida ishlab kelaman va oxirgi 1 yildan beri sun'iy intellektni qanaqasiga o'zimizni ishlarimiz jarayoniga integratsiya qilishni ketma-ket qo'llab keldik va imенно mana shu narsalarni sizlarga shu video davomida o'rgatishni boshlaymiz. Unda biz bu videoda hozir nimalarni ko'rib chiqamiz. Birinchisi bu siz SMM da faoliyat yuritayotgan bo'lsangiz, qanaqasiga raqobatchilarni analiz qilishingiz kerak. Raqobatchini analiz qilish odatda juda ham uzoq va murakkab prosesdan iborat bo'lib ketishi mumkin va mana shu narsani yechimini ko'rsatamiz. Content plan. Content planga ham odatda uzoq vaqt yoki sizda juda ham ko'p proyekt bo'ladigan bo'lsa, unga ham ko'p vaqt ketib qolishi mumkin. Mana shu vaqtni unumli foydalanish va qanaqasiga to'g'ri content planni va copywritingni sun'iy intellektga integratsiya qilishni ham ko'rib chiqamiz. Va jamoa boshqaruvi, ChatGPT qo'shimcha instrumentlarni ham bugungi videoda batafsil tushuntirib, qanaqasiga proyektingizga to'liq integratsiya qilishni o'rgatishni boshlaymiz. Bizda sun'iy intellekt bo'yicha juda ham ko'p instrumentlar bor. Bilsangiz, ChatGPT, Geminidan tashqari raqobatchi analiz qilish uchun ovozni matnga aylantiradigan har xil instrumentlar bor va biz sizga foydali bo'ladigan eng toplarni, eng yaxshilarini terib olganmiz. Qaysilarini siz o'zingizning ishingizda, faoliyatingizda qo'llasangiz, qanaqa yordam berishini birgalikda ko'rib chiqamiz. Unda bizda o'zi juda ko'p sun'iy intellekt bor dedik. Raqobatchilarni analiz qilish uchun biz tanlagan aynan 3 ta sun'iy intellekt platformalari bor. Bu juda ham odatda mutaxassislarning orasida mashhur bo'lgan LiveTune platformasi. O'zi LiveTune nima desa, bu sizga nafaqat raqobatchini analiz qilish, o'zingizni Instagramingizni, o'zingizni proyektingizni maksimalli to'liq analiz qilishga asoslangan bu platforma. Sizga nimalar beradi desa, bu postlar soni, engagement rate, obunachining o'sishi, content formatlari, influencer, AR, qaysi brendlar ishlagani, hashtag va content monitoringni sizga beradi. Bu so'zlar hozir qiyindek tuyulishi mumkin. Kelinglar, sizga hozir oson tilda tushuntirib beraman. Xo'p, bu platforma sizga nima beradi? Asosiy sizga postlaringiz soni. Bir oyda masalan 30 ta post yuklagan bo'lsangiz, uni qanaqa sifatda, qanaqa auditoriyaga borgani va qanaqa qamrov degani axlat. Nechta odam ko'rdi, qanaqa odamlar sizga murojaat qildi, qanaqa sahifasi o'syapti. Mana shu haqida sizga to'liq ma'lumot beradigan bu platforma va avtomatik hisobot, oylik yoki haftalikni o'zingiz avtomatlashtirib, bemalol masalan Instagram sahifangizni bu platformaga qo'shadigan bo'lsangiz, haftalik sizga o'zi otchot berib turadi. Masalan, siz klient bilan, mijozingiz bilan ishlayotgan bo'lsangiz, mijozingiz Instagram va Telegram boshqa platformalar haqida sizda har hafta yoki har oyda otchot berib turib, nima bo'lyapti deb so'raydigan bo'lsa, mana shu platformadan unga ko'chirib ma'lumotlarni bemalol tez-tez yuborishingiz mumkin. Sizga vaqt tejab beradi va sizga informatsiyani imенно loyihangiz yuzasidan ma'lumotlarni to'liq yetkazib berishga harakat qiladigan platforma. Va ikkinchisi, bu ham raqobatchini analiz qilish uchun juda ham zo'r. Not just analytics. Biz bu yoqda platformani qanaqa ko'rinishini yozib qo'yganmiz. Xuddi shunaqasiga Google'ga yoki Safari'ga izlaydigan, qidiradigan bo'lsak, xuddi shunaqasiga chiqadi. RR'ni hisoblash, top influencerlarni topish, obunachilar o'sishi va kamayishini sizga juda zo'r foydali topib beradigan bu platforma. Endi top influencerlarga keladigan bo'lsak, bu blogerlar, har xil influencerlar, obunachisi ko'p, ta'sir doirasiga ega insonlarni sizga topib berishi mumkin. Raqobatchingiz qanaqa influencer ishlatyapti va siz qanaqa influencer ishlatishingiz mumkin. Buni ham sizga bemalol analiz qilib, O'zbekistonda yoki SNG bo'yicha qanaqa blogerlarni ishlashini sizga tavsiya qiladi. Obunachining o'sishi va kamayishi bo'yicha ham maksimalni chuqur analiz beradi. Qaysi paytda siz obunachingiz ko'payib ketdi va nimaga ko'paydi? Qaysi paytda kamayib ketdi va nimaga kamaydi? Shu analizlar sizda bo'ladigan bo'lsa, keyingi oyga yoki keyingi oylarga sizni plan qiladigan bo'lsangiz, juda ham bir foydali instrumentlardan biri. Va bizda oxirgisi raqobatchilarni analiz qilish bo'yicha bu ham juda zo'r platformadan biri, imенно analitika bo'yicha.
Icon Square deb nomlanadi. Icon Square bu analitika. Profilni o'sishini tahlil qiladi. AI Content Inspiration bu AI orqali ishlaydi. Sun'iy intellekt biriktirilgan. Raqobatchingiz bor. Aytaylik, siz gul do'koni bo'lsangiz, Toshkentda gul do'koni 50 ta bo'lishi mumkin. Sizni Instagramingiz bor. Instagram yurityapsiz va sizni 49 ta raqobatchingiz bor Instagramda. Ularni qanaqasiga kontenti o'syapti, nima kontent qilyapti, ularga foyda beryapti Instagramga. Qanaqa obunachi olib kelyapti, prosmotrlar nima bo'lyapti, qanaqa kommentariyalar beryapti. Hammasini siz mana shu platforma orqali nazorat qilib borib, o'zingizga yangi g'oyalar, yangi plan, yangi o'sish uchun strategiyalarni olib olishingiz mumkin. Prosta kopiya emas, o'zingiz proyektingizga integratsiya qilsangiz yana ham foydali bo'ladi. Monitoring raqobatchilarga tegishli hashtaglar, so'zlar yoki brendlarni kuzatuvi bo'yicha bemalol analizini beradi. Raqobatchi haqida omma nima deyapti? Siz gul do'koni dedik, 49 ta qolgan gul do'koni haqida nima deyapti? Aytaylik, nafaqat raqobatchingiz, siz haqingizda nima deyapti? Buni ham bemalol analiz qilib olish mumkin. Bu sun'iy intellekt orqali. Masalan, sizda agar oxirgi haftalikda hate ko'payib ketgan bo'lsa, bu sun'iy intellekt orqali, mana shu analiz orqali siz keyingi oylarga o'sha hate-ni, o'sha negativni kamaytirish uchun qanaqa qarorlar chiqarishni, qanaqa kontent berish va qanaqa kommunikatsiya qilishni siz o'ylab ko'rasiz va o'ylab chiqasiz. O'zingizni mijozingiz bilan birgalikda keyingi oyga shu asosda reja qiladigan bo'lsangiz, ancha foydali bo'ladi. Endi bizda content reja uchun keladigan bo'lsak, content reja uchun ham yaxshi platforma bor. Bu WriteSonic contentga ideyalar beradi, tayyor. Rubrikalarni, o'zingiz proyektingiz haqida barcha ma'lumotlar beradigan bo'lsangiz, hammasini optimal ravishda bemalol ketma-ket tushirib beradi. Va rejalashtirish, management deymiz biz o'zimiz tilda. Management, jamoani boshqaruvi, dizayner, copywriter, videograf va grafik dizayner bularni qanaqasiga boshqarish kerak. Buni Notion'da hal qilinadi. Hozir ketma-ket ko'rib chiqsak. Xo'p, WriteSonic degan sun'iy intellekt bor ekan. Bu sun'iy intellekt yordamida bizga kontentimizga kreativ g'oyalar beradi. Odatda ko'plab SMM mutaxassis yoki SMMga endi kirib kelayotgan menejerlarda, shu sohadagilarda muammo bo'ladi. Qanaqasiga kreativ bo'lsam bo'ladi. Odatda SMM yuritiladigan boshqa SMM mutaxassislarga qaraydigan bo'lsak, ular juda ham bizga kreativ ko'rinadi. Qanaqasiga g'oyalar qilyapti ular? Qanaqa men ham qilsam bo'ladi? Nima qilsam bo'ladi men ham kreativ bo'lish uchun desa, buni yo'li oson ekan. Mana WriteSonic deb yozasiz. Proyektingiz haqida hamma ma'lumotlarni to'plab, bunga kreativ yechim hozirgi zamonga moslab agar content reja yoziladigan bo'lsa, bu nafaqat kreativ, balki SMMdagi savdolaringizga ham ta'sir qilishi mumkin. Bir oyga mo'ljallangan SMM postlar rejasini taklif qiladi bu. Story yoki Reels uchun kreativ ssenariylar beradi. Savdo takliflari, offerlar. Savdoga va siz SMMda o'sha biznesga qanaqa foyda olib kelishingiz qiymatini ham balki belgilab berishi mumkin. Bu ham yaxshi sun'iy intellektlardan biri. Endi sizda bu sun'iy intellektni ishlatdingiz. Shuncha bir 30 kunlik yoki 2 oylik content rejangiz bor. Endi buni boshqarish kerak. Boshqarish uchun nima platforma desa, buni ham yechimi bor. Bu Notion. Notionda shunaqangi bu platformaki, xuddi Excelga o'xshaydi-yu, lekin Exceldan ancha aqlliroq. Sizni kontentlaringizni qachon chiqishi, qanaqa nazorat qilinishi, kim qilishi hammasini sizga belgilab beradi va vaqtlarni, deadline'larni hammasini belgilab beradigan bu platforma. Bizda Notionda yangi funksiya qo'shildi. 2024-2025 orasida juda ham bu trendga kirdi. Bu Notion AI. Nima beradi desa, g'oya, brainstorming bu fikr almashish, o'sha ma'lum bir mavzuda chuqur o'ylash, ideyalar yozish degani. Mavzuga oid g'oyalar ro'yxatini beradi. Loyihalar nomlari, sarlavhalar, yozuv g'oyalari, rubrikatsiya va content rejalarini yaratib berar ekan. Va mana shu holatda Notion AI ni ishlatadigan, proyektingiz bo'yicha ishlatadigan bo'lsangiz, bu ham ancha-muncha foyda beradi sizga kreativ kontent yarata olishingiz uchun. Endi Notionda bizda content reja, rubrikatsiya, har kunlik, haftalik content kalendarini tuzishga zo'r instrument. Mijozlar, loyiha menejmentida bunga ham har bitta platformani alohida ochib olib, qaysida qanaqa ketishini bizga belgilab beradi va bizni o'sha qilgan rejalarimizni vaqtida
vaqtda bajarilishiga juda ham foyda beradi. Nafaqat bu sizni proyektingiz, balki shaxsiy hayotingizga ham yordam beradi. Hozir buni o'zimni proyektimda, o'zimning Notion'im asosida ko'rsatib berishim mumkin. Вот bizda Space Group'ni asoschisi Azizbek Umaraliyev uchun ochilgan Notion bo'ladi. Bu Notion'da biz yozib qo'yganmiz. Ko'rishingiz mumkin, bu yerda strategiya platforma. Har bitta strategiyamiz platformalarni kirgizib qo'yganmiz. Instagram bo'yicha qanaqa ketamiz? Telegram bo'yicha qanaqa ketamiz? YouTube bo'yicha har xil ma'lumotlarimiz bor va bizda ko'rgan bo'lsangiz sanalari turibdi. Sanalari va chiqdi, chiqmadi. Mana bu chiqdi, chiqmadi. Platformalar bo'yicha. Platforma, Telegram, Instagram, YouTube Shorts, YouTube kanal. Uzun mavzular. Va rubrikalar bo'yicha. Rubrikalar bo'yicha ham hammasini aniqlab, konkretni kirgizib qo'yganmiz. Bu proyekt bo'yicha xuddi shunaqasiga ketma-ket ishlatiladigan bo'lsa, sizni ertaga yozgan g'oyalaringiz konkretni realizatsiya bo'lishiga juda ham yordam beradi. Endi agar shaxsiy hayotingizga ishlatmoqchi bo'lsangiz, life and work management deb ochib qo'ygan o'zimga. Bu yoqda o'zimni qiladigan ishlarim, haftalik, kunlik rejalarim yozib yuraman o'zim. Shunaqa dashboard deydi, shunaqa doska ochib olganman va u bajarildi, bajarilmadi va qancha vaqt ketyapti o'sha taskim uchun. Qancha vaqt ketdi mana. Start end degan tugmachalar qo'yib qo'yganman. O'sha har bitta taskim qancha vaqtda bajarildi deb yozib qo'yaman. Juda ham yaxshi instrument. Xo'p, bu endi jamoaviy ishlashda ham yaxshi yordam beradi. Jamoaviy ishlashda bizda odatda SMMda targetolog bo'ladi, dizayner, copywriter, videograf bo'ladi. Bularni har bittasini tizimlashtirib, har bittasi qanaqa jarayonda ketyapti, ularni belgilab qo'yib, o'sha har bir vazifani mas'ulga berib, o'zlari bajaradigan holatda deadline asosida jamoani boshqarish mumkin. 10 ta, 15 ta jamoangiz bo'lsa, uni yaxshi bir sifatli qilib bemalol boshqarish mumkin. Endi ChatGPT ga keladigan bo'lsak, ChatGPT ham SMM uchun, nafaqat SMM, shaxsiy brend, content marketing uchun zo'r instrumentlardan biri, agar to'g'ri ishlatilsa. Xo'p, ChatGPT ni ko'rib chiqaylik. ChatGPT ni SMM da nimaga ishlatsa bo'ladi? Maqsadli auditoriyani aniqlash uchun. Biz maqsadli auditoriyani aniqlash uchun bizga kerak ma'lumotlar, mahsulot, xizmati, narx segmenti, joylashuv, tili, qaysi muammoni hal qiladi va NST. NST bu noyob savdo taklif. Mana shu ma'lumotlarni yuklab turib, agar GPT ni so'raydigan bo'lsak, masalan, premium sport zal, Toshkentning premium sport zali uchun maqsadli auditoriyani aniqlab ber. Zal Yunusobod va Mirzo Ulug'bekda joylashgan, narxi yuqoriroq. Zamonaviy uskunalar va individual trener mavjud. Auditoriyaning yoshi, jinsi, daromad darajasi, odatlari va reklama qayerda samarali ishlashini ayt. Mana shunaqa prompt berganmiz. Va buning natijasi yoshi 25-45, jinsi 60% erkaklar, 40% ayollar. Joylashuvi Yunusobod, Mirzo Ulug'bek, premium uylar. Daromadi yuqori daromadli ofis xodimlari, tadbirkorlar, o'zini o'zi band qilganlar. Platforma qayerda? Instagram, Facebook, body transformation lifestyle. Nimani ko'rsatadi? Nima qiziqishlarni yozganmiz. Hayot tarzi, sog'lom ovqatlanish, mashg'ulotga vaqt ajratuvchi, tashqi ko'rinishga e'tiborli. Reklama bo'yicha Reels, feedbacklar, premium zal interyeri va real mijozlar ishtirokidagi video. Biz imенно mana shu promptni, konkretni hamma ma'lumotni boshdan oxirigacha berganimiz uchun bizga shu darajadagi analizni beryapti. Menimcha bu bemalol maqsadli auditoriyani analiz qilib, ertaga kontentni belgilash uchun yaxshi instrument. Yana keladigan bo'lsak, bizda targeting parametrlari bor. Toshkentdagi targetingga, masalan, sizda targetolog bilan ishlayapsiz. Endi unga vazifa berishingiz kerak. Qanaqa auditoriyaga yoqasan, qancha pul ketadi? Mana shunaqa plus-minus joylari bor. Targeting parametrlari bu Toshkentdagi premium zal uchun meta ads yoqmoqchiman. Maqsadi yuqori daromadli, sog'lom turmush tarziga ega foydalanuvchilar. Zalda individual trenerlar bor, narxi yuqoriroq. Bizda tepada berilyapti bu yoshi 25-45, jinsi 60% erkaklar, 40% ayollar. Qiziqishlari fitness, wellness, health, lifestyle, gym workouts, bodybuilding, nutrition, personal training degan targetingga parametrlarni beryapti. Qiziqishlarni belgilash uchun.
Bu ham bitta ishimizni yengillab beradi. Xulq-atvori high spenders, mobile device users, engaging shoppers. Platformasi Instagram Reels, Facebook Feed va Stories ekan. Va mana shu bizda parametrlari bo'ladigan bo'lsa, ertaga targeting nastroykasi qanchalik yaxshi bo'ladigan bo'lsa, o'ylaymanki bizga ko'rishlar soni, leadlar, SMSlar sonini nisbatan arzonroq qilib berishi va aynan bizning mijozimizga yetib borishi mumkin. Va bizni biznesga nisbatan foydani ko'paytirishga sabab bo'lishi mumkin. Endi content plan yaratish uchun GPTni qanaqasiga ishlatish kerak? Biz nima ma'lumotlar kerak bo'ladi? Imенно content plan uchun. Bizda mahsulot yoki xizmat nima? Nima sotyapmiz? Nimani targ'ib qilyapsiz, Narx segmenti qanaqa? Joylashuv qayerda? Tili qaysi? O'zbek, rus tili, ingliz tili, nima? Qanaqa muammoni hal qiladi o'sha proyekt? Masalan, sport zal sog'lom bo'lmoqchilar uchun ekan. NST yoshi, jinsi, kasbi, daromadi. Kimlar? Talabalar, ishchilar, ayollar, erkaklar, ofis xodimlari. Qanaqa? Mana shu ma'lumotlarni bitta yig'ib olasizda va bunga yuborasiz. Mana shu ma'lumotlar asosida biz prompt berganmiz. Toshkentdagi premium sport zal uchun content plan yasamoqchiman. Yuqori daromadli, sog'lom turmush tarziga ega foydalanuvchilar zalda individual treninglar bor. Narx yuqoriroq. Endi content planga keladigan bo'lsak, bizga bir hafta content rejasini bergan. Brendni tanitish uchun maqsadimiz. Kuni, format, mavzu, maqsadni aniqlab berdi. Dushanba. Nega biz sport zal interyer? Nega biz sport zal interyer plus trenerlar? Nimaga bizni tanlashimiz kerak? Nega biz? Mana shunaqa content beribdi. Seshanba karusel post ekan. 5 sabab nima uchun bizni tanlashadi. Chorshanba kuni zal ochilishdan lavha. Payshanba trener bilan qisqa intervyu yoki mashg'ulotdan lavha. Juma kuni mijozlarimiz nima deydi? Mijozlardan feedback. Endi shanba kunga savol-javob, trenerga savollar. Zal haqida javoblar. Yakshanba kunga esa bir hafta o'zgarish boshlanadi. Bir haftada o'zgarish boshlanadi. Motivatsion klip. Shu tarzda biz GPTga prompt berganmiz va content plan ko'rishingiz mumkin. Imенно brendni tanitish bo'yicha bir haftalik yaxshi darajadagi bizga plan beryapti. Xuddi shunaqasiga ketma-ketlikda informatsiyalarni to'g'ri qo'yib, raqobatchilarni to'g'ri analiz qilib, o'sha joylashuvni to'g'ri ishlatsangiz, SMMga to'g'ri integratsiya qila olasiz. Content yaratishda, kreativ g'oya qilishda, targeting nastroykalarini qilishda, raqobatchilarni analiz qilishda va jamoani boshqarishda ancha-muncha yengillik ko'rasiz. Agar sizda 5 tadan, 6 tadan ko'p proyekt bo'lib ketgan bo'lsa, bu ancha yengil menimcha. AI bo'yicha mini darsligimiz o'z nihoyasiga yetdi. Boya aytganimdek, Space Academy'da to'liq sun'iy intellekt haqida kurs bor. Bu kursda siz 0 dan pro darajagacha chiqasiz sun'iy intellekt mutaxassis sifatida va qo'shimchasiga 2026-yilda sun'iy intellekt orqali daromad qilishni o'rganasiz. Agar sizga ham kurs qiziq bo'ladigan bo'lsa, opisiyanadagi havola orqali ro'yxatdan o'ting.